Malum ki bugün kunda odamlarning muammolarini o'rganish, ularning turmush sharoitini yaxshilashga qaratilgan chora tadbirlarga har qachongidanda ko'proq e'tibor qaratilmoqda. Jumladan xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi deputatlari hududlarda, mahallalarda aholi bilan uchrashib, ularning murojaatlarini tinglashmoqda. Muammolarni esa hal qilishda ko'maklashyapti. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi deputati Toshpo'lat Matibayev ham Mirobod tumanida aholi murojaatlarini tingladi. Bugün hududlarda o'tkazilayotgan har bir uchrashuv orqali odamlarning hayotini yaxshilashga ko'maklashish, qiynab kelayotgan muammolarga yechim topishdek ezgu maqsad va muddao mujassamdir. Yuzma-yuz uchrashuvlar orqali qilinayotgan murojaatlarning har biri e'tiborsiz qolmayapti. Muammolarni yechishga bo'lgan munosabat, yondashuv tubdan o'zgarganligi ana shunday ochiq muloqotlarda yaqqol namoyon bo'lyapti. 3 kun davomida deputat tomonidan Mirobod tumanidagi 9 ta mahallada aholi vakillarining muammolari tinglandi. 8 yıldan kotib bola chaqa tashlab ketib qolganmiz. Hozir endi koronavirus bo'ldi, koronavirusdan ko'rmayapti. Ichkariga kirganimizda hammasi. Endi ko'chga ketib qoldi. O'shanga hozir anaqa ziyoratchilar, ziyorat ziyoratchilar. Rasmiy yo'llar shu vaqtda. O'shanga har kungi anaqamiz 500 ming to'g'ri kelyapti. Juda qiynalib ketdi. Qarindoshlar hamma qarayapti. Lekin sahri tushib ketyapti. Qor ekanmi yib ketyapti. Shunga kelmadimi? Yo'q, o'zimga kelayotgandi. Hech bir murojaat e'tiborsiz qolmayapti va muammolarni hal qilish bo'yicha aniq chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilyapti. Odamlarning dardi va muammolari hal bo'lishigacha bo'lgan jarayon nazorat ostiga olinishi ham ma'lum qilinayapti. Onkologiyaga ruxsatni qo'ydirish kerak zudlik bilan. Dori olishga puli yetmasa, biz o'zimizdan mana pulimizdan dori olishga Qilinayotgan murojaatlar turlicha. Kimdir oilaviy sharoitidan va yetishmovchilikdan nolasa, yana kimdir davolanish va dori darmon uchun moddiy yordam so'rab kelgan. Nechta oila, nechta odam turasiz Har bir murojaat ortida inson manfaati va taqdiri bor. Asosiysi xalq roziligi va ularga bo'lgan munosabat hamda qarashlarning o'zgarishidir. Muammolari hal bo'layotgan odamlar esa bu kabi xayrli amallar ular uchun dalda bo'lishiga yana bir bora amin bo'lishmoqda. Bu savobli ishlardan mamnun ekanliklarini esa ularning yuz ko'zlaridan anglash mumkin. Dori ichmasangiz bo'lmaydi, to'xtatib mashinani top qarz olasiz, boshqa ichasiz. Aş kılma kıl darıla yazı vermeyen yok. Bu ayak tayak kokuşa katı kaladı, geç kalandı. Siz erte geçiyor bir kelim. Ne göre? Adresini yazıp alın, nazaret yok alın. Rahmetli ki ben geliş ne aytas? Bu opanın takdirini mi bulun? Yerden bir yeriniz. Erte geçiyor bir kelim şöyle yok mu? Kelim. İyi yapın. Kuda kalası bana nazaret yok aldık, yok mu? Bu kabi qabullar davomida ko'plab yurtdoshlarimizning dardi tinglandi. Muammolarni hal etishga ko'maklashildi. Xalq manfaati va ularni himoya qilish, ijtimoiy himoyaga muhtoj yurtdoshlarimizning mushkulini yengillashtirish, xalq roziligiga erishish va inson qadrini ulug'lashda muhim tamoyil ekanligi yana bir bora namoyon bo'ldi. G'ayrat Qurbonov, Ilyos Zamonov, Yoshlar.